Assalomu alaykum barchaga. Bugungi sana 12 aprel Ramazon oyining 21 kuni. Laylado Qadr kechasini bugun kutdik. Xo'p. 27 kuni ham kutamiz, to oxirasi Ramazon. Qadr kechasini 2023 yil. Xo'p, bu pistani men 30 yil avval yoshligimda kelganimda yarimi qurgan edi. Alhamdulillah Allohga shukr, hammasi mana 100% ko'karibdi. Bir qolib qolgan edi. Bu Xo'ja pista buvamizning maydoni 100 gektarni tashkil etadi. Bu pistani tarixiga nazar solsak, xo'p, bu pistani Xo'ja pista buvamiz, avlolarimiz qasalari mana shu yerga suqishganda ko'karib ketgan. Xo'p, bu pista 1 yil yong'oq, 1 yil pista qiladi deb aytishadi eskilar. Xo'p, shunday bo'lib qolgan. Haqiqatan shu 1 yil kesangiz soga meyvasi yong'oqqa o'xshaydi, bir yil kesangiz pistaga o'xshaydi.